Ko'rayotganingizdek Gentrani polni hadoyini yig'ib qo'ydim. Hozir sizlarga shuni hisoblab beraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Sharoy, Ester ikkitasini narxi 160 ming so'm. Nakinechni, bu ham Ester, buni ikkitasining narxi ham 160 ming so'm. Ruloy Sharnir, buni ham ikkitasining narxi 160 ming so'm. Stabilizator Tiage, buni ikkitasining narxi 110 ming so'm. Sunny Block, buni quyma varianti ikkitasining narxi 70 ming so'm. Xuddi shuni rezinkali varianti 50 ming so'm. Ishtanga vtulka, buni hammasining narxi 150 ming so'm. Ko'rayotganingizdek Amalzator, perdelkali, perikashnoy, usulli varianti, buni 4 tasining narxi 1 million 200 ming so'm. Bonusiga bo'lsa, usulli chashka qo'shib beramiz. Ko'rayotganingizdek Gentrani polni hadoyiga 860 ming so'm pul ketyapti, Amalzatorga 1 million 200 ming so'm pul ketyapti. Buni общий установкасini 450 ming so'm qilib beramiz. Uchinchi slugalarimizdan rulni bitta barmoqda buriladigan qilib yumshoq qilib beramiz. Buni narxi addenna bo'ladi. Bu videoni Gentra haydaydigan okalarga jo'natib qo'yamiz. Cobalt haydaydigan okalar sizlar xafa bo'lmanglar. Keyingi video Cobalt haqida bo'ladi.